Xabaringiz bor, kechagi dasturda 9-chi qavatda qolib ketgan bolani qutqarish uchun maxsus xizmat kelmaganligini aytgan edik. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ushbu vaziyatni o'rganib, qutqaruv guruhining murojaati kelib tushgan manzilga o'z vaqtida yetib borishga mas'ul bo'lgan xodimlarga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazmoqda. Aybdor xodimlar intizomiy javobgarlikka tortilishini Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'z nazoratiga olganini ma'lum qilishdi. Eslatib o'tamiz, qutqaruv va yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolardan kuniga 400 dan 600 tagacha murojaat kelib tushadi. O'z vaqtida yetib bormaslik holatlari juda kam uchraydiganini aytishgan va bu bo'yicha o'rganishlar va natijalarni ma'lum qilamiz. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Qashqadaryoda maktab o'quvchilari 9 yoshli bolani zo'rlashgani haqida ma'lumotlar tarqalgan edi va biz ushbu vaziyatni o'rgandik. Viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi aynan mana shu vaziyat bo'yicha ma'lumotlarni ochiqladi. O'sha 11-may kuni o'quvchilar zalda shug'ullanayotgan vaqtida o'sha 2-ta 5-sinf bola kelib, bola bilan o'sha o'yinchoq iloncha bilan qo'rqitishgan. Bola qochib chiqib ketgandan keyin 2-4 ta bola qolgan. O'sha bolalarni ichki kiyimini ichiga ilonchani tiqib yuborgan, qo'rqib qolgan va hammasi qochib chiqib ketgan. O'rganishlar jarayonida 5-sinf o'quvchilarining guvohlik berishicha, 11-may kuni kunduzi soat taxminan 15-16lar atrofida maktabning 3-sinf o'quvchilarining 8 nafari darsdan keyin sport zaliga kirgan va o'zaro o'yin o'ynab turgan vaqtlarda maktabning 2 nafar 5-sinf o'quvchisi ham sport zaliga kelgan. Sport zalda qolgan 4 nafar 3-sinf o'quvchisini kichkina xonaga kiritgan va o'zlarining qo'llaridagi bo'lgan o'yinchoq rezinka ilon bilan kiyimlarini yechtirtirib, ularning bir nafarining badaniga, jumladan beldan pastki qismiga ham urgan. Shundan so'ng ularni tashlab chiqib ketishgan. Bu holatdan xafa bo'lgan o'quvchi uyiga ketgan va qo'rquv oqibatida hech kimga hech narsa aytmagan. Oradan 3 kun o'tgach, bu bolaning sinfdoshi uning onasiga bo'lgan voqea haqida aytib bergan. Yaxshi bo'laydi, o'yinqaroq bo'laydi. Shu o'ynab, lancha oqibatida shu o'ynab, shu ishlarni amalga oshirgan. Lekin boyagi gaplar, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan gaplar bari bo'xton, yolg'on. Bugungi kundagi bu yolg'on ma'lumotlar tarqab ketganligi sababli ko'pchilik ota-onalar bilan suhbat olib bordik. Hozirgi kunda tibbiy ekspertiza xulosasining toza chiqqani haqida shifokorlar og'zaki ma'lumot bergan va uning tasdig'i kelgusida ochiqlanishi haqida ma'lumot berilgan. Ayni paytda voqea tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan o'rganilmoqda. Tarmoqlarga mana shunday bir kishining shanini bulg'ab yoki maktabni shanini bulg'ab yoki bir tashkilotni ota-onaning shanini bulg'ab chiqarib yuborayotgan asosi bo'lmasdan turib chiqarayotganlarga juda ham iltimosim bor edi. Buni tagini o'rganib, o'sha bolani shaniga hozir yaxshi bo'lmadi, ota-onaga, umuman butun mahalla, butun tumanga yaxshi ish bo'lmadi. Tarqatmasligini, buni so'rab, surishtirib, ish olib borishini so'ragan bo'lardim.